Ya vay, mío, tira. Kechirasiz, ismingizni aytib yuborsangiz. Hasan. Hasan? Ha. Xo'p, sevgan qizingiz bormi? Ismi nima? Nigin. Kechirasiz, nima dedingiz? Nigin. U qayerda yashaydi? Farg'ona. Ha, Farg'ona. Farg'ona. Xo'p, demak, u TikToker, shundaymi? TikTokda nima deb yozilgan? Ferfero. Ha, afsuski u sizga ko'p xiyonat qilgan, bilasizmi? Nima do'stini? Ha, endi haqiqatga tik boqish kerak. Menga baribir.